Bugun sizlar bilan mashinalarning amortizatorni qay tartibda almashtirilishini ko'rib chiqamiz. Qani ketdi. Ushbu jarayonni biz Lacetti avtomobilini komplekt amortizatorlarini o'rnatish bilan ko'rsatib beramiz va bunda biz Gold Premium amortizatorlari va undan tashqari TRT brendidan chashkalarimizdan foydalanamiz. Ushbu amortizatorlar Gold brendining premium mahsuloti hisoblanadi. Undan tashqari Chery, BYD, Jetour hamda ko'pgina shunga o'xshash avtomobil zavodlarini to'g'ridan-to'g'ri pastafshiga hisoblanadi. Chashkalarimiz o'zimizning milliy brendimiz TRT brendidan. Bilasizlar, TRT GM konveyeriga o'yin pastafshi hisoblanadi. Mana Lacetti avtomobilini olib kelishda amortizator alishtirishga birinchi jarayonni chashka yechishdan boshlaymiz. Bismillah. Endi stabilizatorni bo'shatib olamiz. Endi amortizatorimizni stendga qo'yib olamiz. Chashkalarimizdan farqi bu yengisi, bu eski ezilgani. Tegi cho'kib qoladi. Amortizator уже tayyor bo'ldi, yig'ildi. Xudo xolasa joyiga uстановka qilib yuboramiz endi. Amortizatorimiz qo'yildi. Mana stabilizatorni ham ilib yuboramiz. Oldi o'ng tomoni tayyor, oldi chap tomoni ham xuddi shu tartibda bajariladi. Amortizator bu tomondan qo'yib yuborgan. Mana endi orqa amortizatorni yechishni boshlaymiz. Avvalambor birinchi salon bo'shatib olamiz. Amortizator tepa qismini. Mana salondan boshlaymiz. Salonda endi eshik ko'proq bo'ladi orqa tomonda. Birinchi o'chirt stabilizator tegani bo'shatib olishdan boshlaymiz. Mana chashkamizda ahvoli yorilib ketgan, shoshilib, ezilib ketgan desa ham bo'ladi. Buni уже stendga qo'yadigan joyi qolmagan, shunday bo'shatib o'ramiz. Stend ishlatish shart emas. Hozir уже chashka qo'yishdan oldin mashinamizda metan borligi uchun alyuminlarni ham uстановка qilib beramiz biratalar. Mana amortizatorimiz ham tayyor bo'ldi. Endi joyiga qo'yamiz. Xudo xolasa orqa o'ng tomonimiz bo'ldi, tayyor. Orqa chap tomonda ham xuddi shunaqa holat bajariladi. Mana Lacetti'mizga ham 4 ta amortizatorni chashkalar bilan alishtirib bo'ldik. Keyingi videomizda qaysi ehtiyot qismining o'rnatilishini ko'rsatib berishimizni xohlagan bo'lardinglar. Kommentariyada kutamiz.